Salom, men ismim Baxtiyor va siz Baxtiyor IT Blog YouTube kanalidasiz. Bugungi videorolikda men sizlarga HTML, CSS va JavaScript haqida batafsil ma'lumot berishga harakat qilaman. Bundan oldingi videoroliklarimda ham HTML, CSS, JavaScript haqida juda ham ko'p gapirib berganman va hozirgi videoyimda ularni kelib chiqqanini, ya'ni ularni dasturlash tili qachon yaratilgani, kim tomonidan yaratilganlari, yaratilganligi haqida sizlarga batafsil gapirib berishga harakat qilaman. Albatta videosiga foydali bo'lsa like bosing, kanalimizga obuna bo'ling. Demak, biz boshladik. HTML Hypertext Markup Language degan ma'noda keladi va ushbu tilni 1990-yilda Tim Berners-Lee tomonidan ishlab chiqarilgan hisoblanadi. HTML 3W'de, ya'ni internetda ko'rsatiladigan elektron hujjatlarni, ya'ni sahifalarni yaratish uchun ishlatiladi. Har bir sahifa hyperlink, ya'ni ko'priklar orqali bir-biriga ulanadi. O'sha ko'priklarni bosish orqali boshqa sahifalarga o'tib yurasiz. Siz internetda ko'radigan har bir web sahifa HTML'ning bir yoki bo'lmasam boshqa versiyalardan foydalanib yozilgan bo'ladi. HTML shuningdek sahifaning asosiy tuzilishini taqdim etadi. Keyin esa cascading style sheet ko'rinishini o'zgartiradi. Biz HTML'ni web sahifaning suyaklari, ya'ni tuzilishi va cascading style sheet, ya'ni CSS'ni esa uning terisi, ya'ni tashqi ko'rinishi deb tushunishimiz mumkin. Mana misol uchun siz web dizayner bo'lmoqchi bo'lsangiz ham, web dasturchi bo'lmoqchi bo'lsangiz ham, siz albatta HTML'dan boshlang'ich bilimlarga bo'lsa ham ega bo'lishingiz kerak. Mana misol uchun men o'zimam baxtiyoritblog.uz veb saytini tuzish uchun ham HTML'dan foydalandim, JavaScript'dan, CSS'dan foydalandim. Va sayt allaqachon tayyor, uni ko'rish uni tez orada xudo xohlasa ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Albatta unga hosting va domen olgandan keyin ushbu veb saytni bemalol internetdan qidirib topib ko'rishingiz ko'rsangiz ham bo'ladi. Va yana bitta narsa bor, baxtimizga bizni HTML'ni o'rganish juda ham oson, unaqa qiyin narsa emas. Misol unaqa qiyin dasturlash texnologiyasi emas, u juda ham oson. Va bundan keyingi bo'ladigan videolarimizda xudo xohlasa HTML CSS'da praktikalar qilib, har xil videolar chiqarish niyatim bor. Albatta, uning uchun sizlar nima qilishingiz kerak bilasizlar. Shunchaki videoga like bosishingiz kerak, kanalga obuna bo'lishingiz kerak va ushbu videoni ko'proq odamlarga tarqatishingiz kerak bo'ladi. Albatta, sizlardan podeshka bo'lsa, biz ham harakatda davom etamiz. Demak, CSS'ga o'tamiz. Cascading style sheet, ya'ni CSS. CSS'ni birinchi marta 1997-yilda web ishlab chiqaruvchilar yaratilayotgan saytlarning tashqi ko'rinishini aniqlash uchun yaratdilar. CSS'dan foydalanib siz matnning rangi, shriftlar stili, paragraflar orasidagi uzunlik, ya'ni bu bitta paragraf yetib turishi, ikkinchi paragraf qatib turishini et berish uchun bu narsa va ustunlar o'lchami va joylashuvi, qanday fon tasvirlanishi yoki ranglar bilan ishlashingiz mumkin. Ya'ni CSS orqali qisqa qilib aytganda sizlarga berilgan barcha rasm, pastin tekstlarga stillarni berishingiz mumkin. Rasmni qatta turishini, rasmdagidek qanaqa matn yozilishi, qanaqa matn qanaqa rang turishigacha bemalol ko'rsatib qo'yishingiz mumkin. CSS'ni o'rganish va tushunish juda oson va HTML hujjati taqdimot ustida kuchli nazoratni ta'minlaydi. CSS vaqtni tejaydi. CSS'ni bir marta yozishingiz va bir nechta HTML sahifalarida qayta ishlatishingiz mumkin. Har bir HTML elementi uchun uslubni belgilashingiz va o'zingiz xohlaguncha veb sahifada qo'llashingiz mumkin. Sahifalar tezroq ko'chiriladi. Agar siz CSS'dan foydalansangiz, siz HTML yorlig'i, ya'ni tek xususiyatlarini har safar yozishingiz shart emas. Faqat bitta CSS qoidasini yozing va uni ushbu tegni barcha ko'rinishlarga qo'llang. Shunday qilib kamroq kod yozib, ko'proq natijaga erishishingiz mumkin. JavaScript bu veb sahifalarni o'zaro hosil qilish uchun foydalaniladigan dasturiy tildir. Bu sahifaga hayot beradi, ya'ni foydalanuvchini jalb qiladigan o'zaro tasvirlanuvchi elementlar va animatsiyalarni hosil qiladi.
Agar bosh sahifada qidiruv qutisidan foydalangan bo'lsangiz, yoki bo'lmasa biror bitta saytda video tomosha qilgan bo'lsangiz, bilingki, u JavaScript dasturlash tili orqali yaratilgan bo'lishi mumkin. JavaScript Java'ga mutlaqo tegishli emas. JavaScript va Java ikki xil kompyuter tilidir. Ikkalasi ham 1995-yilda ishlab chiqilgan. Java obyektga asoslangan dasturiy til bo'lib, u kompyuter muhitida ishlash mumkin degan ma'noni anglatadi. Boshqa tomondan JavaScriptni webga asoslangan dasturning bir qismi sifatida ishlashga mo'ljallangan matn asosida dasturlash tilidir desak ham bo'ladi. Webga asoslangan muhitda ishga tushishidan oldin tuzilishi kerak bo'lgan Java dasturlaridan farqli o'laroq JavaScript HTMLga birlashtirish uchun mo'ljallangan. Barcha katta web brauzerlar JavaScriptni qo'llab-quvvatlaydi. O'rtoqlar, agarda video sizlarga yoqqan bo'lsa, albatta like bosing, kanalimizga obuna bo'ling va ushbu videoni ko'proq do'stingizga tarqatib qo'ying. Ya'ni dasturlashga qiziqadigan do'stlaringizga videoni joylatib qo'yishni unutmang. Shunday qilib, keyingi videoliklarda ko'rishguncha, xayr, sog' salomat bo'ling.